Arzonchiroq Gentra qidirib yurgan akalar uchun 2018-yilda ishlab chiqarilgan 3-pozitsiya, avtomat коробка, ya'ni Ravon, do'stlar. Mashinamiz bosib o'tgan masofasi 164 ming. Akamiz qimmat чехол lar, 7da полик lar taqib, торпеда, обшивка larni chiroyli holatda saqlashgan ekan, ya'ni qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Olasiz, minasiz. Akamiz mashinaga to'rtta yangi balonlar, sizlar mininglar deb tayyor qilib qo'yishibdi, ya'ni taqib qo'yishibdi. Mana shu yerda bitta пятно si bor ekan, краска holatiga. Eshikni pastida kichkina, do'stlar, ya'ni yarim shapaloqmi, bitta shapaloqdaqa ikkita пятно si bor. Olgan odam o'zi tekshirtirib oladi, do'stlar. Mashinamizni metani bor, запаска holati, pol holati zo'r holatda, do'stlar. Olasiz, minasiz degan mashina mana shu bo'ladi. Olib kelingchi, motor отсек ini ko'raylik, operator. Motor holati mana, do'stlar, akamiz toza dehqonmisiz, aka? Yo'q, tirikchilik. Tirikchilikdami? Motor yuvilgani yo'q. Gap yo'q. ABS bor, konditsioner, 1.5, Yo'q, yaxshi akkumulyator, do'stlar. Поколение metanlar. Aka, mashinamizni motor, ходовой коробка larda ishi bormi? Yo'q, umuman ishi yo'q. Oladi, minadi. Oladi, minadi faqat. Yaxshi insonlar bo'lsa, gen chiqarib berasizmi, aka? Geni bemalol chiqaveradi. Keyin yana bitta gap, aka. Masalan, puli bo'lsa, masalan, 7000 atrofida puli bor, например, aka. Hop, Bir oy или 1,5 oyga yetmay qolsa, ajdaniga ham kelishasizmi, bir aka? oygacha kutib turaveramiz. Ajdani ham bor, ha, bir oygacha. Ajdaniyasi ham bor. Pulni to'plab olguncha. Qancha so'rayapsiz, aka? 8800 so'rayapmiz. Beriladigan точка si taqalgandan ayting. Qolgani 8,5 ga bo'lsa berilaveradi. Nomeringiz, aka? 93lik 854 04 96. Hoziroq mana shu videoni, do'stlar, arzonchiroq Gentra qidirib yurgan akalarga jo'natib, kanalga obuna bo'lib kuzatishda davom etinglar. 8500 ga ulgurib qolinglar.